15 million deb, to'g'rimi? 10 millionga beramizmi? Naqd nechi pul oxiri ayting, bormi? 14. 13 million qilaylik. 14. Oxiri. Ha, 13 kerak, e? Uyga ham bermaydi. Donat. 13 millionga beramiz, yili 99-yil. Ko'rsating. Nima kamchiligi bor aka kuzovdan boshqa? Motor yaxshimi? Motor yaxshi, коробка. Nega endi bo'lolmaydi bo'lsa? Bo'ltaqa ekan. Lekin to'rtta balon juda ham zo'r holatda. Ay, kuzovda ishi bu. Gazi metanmi buni? Ye, metan o'zi ham 3 million. Metan o'zi ham 3 million turadi. Gaz, metan maydalasa ham puli chiqadi aka, uka. 13 million so'm. Aka, qayerdansiz? Zakira? Aka, havo qotganlar. Lekin havo issiq. Loyishdansiz? Hujjatda muammosi yo'qmi? Yo'q. O'g'irlanmagan ham shu. Uydan o'g'irlab kelyapti. Uydan o'g'irlab kelgan ekanlar. Kimda kim qiziqishibdi? Uydan o'g'irlab kelyapti. Motor qadar oilasi to'g'riga ketadi, faqat. Pastdagi nomerlarga aloqa chiqamiz. Oppa.